Otur yine. Hop. Yaxşı okuyapsılar mı? Okutucularımız yaxşı mı ustazlar? Kemçili yok mahar? Hop, bugün adab namadan dersimiz, suhbetimiz vatan hakkıda. Vatan ve ezgu maksatlar doğrusu da kıskarak bir suhbetleşemiz. Vatan degeni uzu aslı da Arapça söz. Manasını kim aytadı? O tarifu. Ona yurt. Uyam tarifi. Vatan degeni uzu oturun. Buldu. Vatan degeni manzil degeni. Manzil. Joy. Lugatta joy. Qayerda tug'ilgansan desa O'zbekistonda deysiz. Demek tug'ilgan joyingizni aytasiz. To'g'rimi? Endi vatan o'zi nima ma'noni ifoda qiladi ta'rifi deganda, mana siz otingiz nima edi? Asomiddin zo'r ta'rif aytdi. Kindik qoni to'kilgan joy. Vatan deyiladi. U ham bir ma'nosi. Ona yurt deyiladi. Ba'zilar ona tili deymiz-a, ona tili. Bular hammasi vatan nomini atrofida zikr qilinadigan narsalar. To'g'rirog'i vatan bir yer bilan, bir manzil bilan, bir joy bilangina chegaralanib qolmaydi. Vatan siz bilan chegaralanadi. Sizga aloqador joyni vatan deyiladi. Ya'ni siz muqaddas deb bilgan, siz doim talpinadigan, siz bilan hayot davom etadigan joyga vatan deyiladi. Agar siz bo'lmasangiz, u tuproqni o'zi vatan degan nomni ola olmaydi. To'g'rimi? Agar tuprog'ini vatan deymiz desangiz, umuman odam yashamaydigan joylarda ham tuproq bor. To'g'rimi? Har bir tuprog'i bor joyini vatan deb bo'lmaydi. Vatan sizga bog'liq bo'lish kerak. Siz sog'inadigan, siz intiladigan, siz har doim talpinadigan joyni vatan deyiladi. Mana shu ma'nodan kelib chiqadigan bo'lsak, har bittamizga o'sha ostonamiz vatan bo'ladi. Vatan qayerdan boshlanadi? Ostonadan boshlanadi. Demak, siz tug'ilgan uy, o'sha uyga hozir maktabi darsi tugatgandan keyin uyga shoshilasiz. Uyni sog'inasiz. Biror joyga safarga borsangiz ham uyga kelgisi kelaveradimi? Vatan deyiladi. Vatan tuyg'usi insonni insoniy tushunchalariga aloqador mavzu. Ba'zi odamlar vatan furushlik qiladi, vatanini sotadi, vatandan qochib ketadi, vatanini yomonlaydi, vataniga xiyonat qiladi. Ularda bu tuyg'u shakllanmagan. Siz maktabda o'qirkansiz, har doim vatan tuyg'usini insoniy axloq sifatida o'rganishingiz kerak. Siz vataningizni hech qachon yomonlamang. Siz vataningizni hech qachon sotmang. Siz hech qachon vatanga xiyonat qilmang. Mana shu tarbiya bilan katta bo'lishimiz kerak. Ha, tug'ilgan joy bizni dunyoga keltirgan ayolning nomi bilan atalyapti tilimiz. Ota tili deyilmayapti, ona tili. Demak, ona ham bir ma'noda nima ekan? Vatan. Onaga xiyonat qilsa bo'ladimi? Yo'q. Onani yomonlasa bo'ladimi? Yo'q. Demak, ona siz bilan bizga ma'no sifatida vatan hisoblanadi. Siz vatan haqida gap ketayotganda har doim birinchi o'rinda ko'z oldingizda kimga keltirasiz? Onani keltirishingiz kerak. Sizni tug'ilgan bugun shu soatda qo'liga qurol ko'tarib olib o'zini ona vataniga o'qtalayotganlar bor. O'zini ona vataniga yozilmay qo'ydi. Sherlar yozilmay qo'ydi. U tillarda odamlar qo'shiq kuylamay qo'ydi. Natijada yo'q bo'lib ketdi. Bizni tilimiz haqida tarixda jon kuydirgan katta-katta allomalar bo'lgan. Eng mashhur allomalardan biri Alisher Navoiy. Til haqida ya'ni bu
tarih haqida, adabiyot asarlari haqida Navoiy misli ko'rilmagan harakat mujodalalarini qilgan. O'zini zamonasida, Navoiyning zamonasida arab tili rasmiy til bo'lgan. Rasmiy degani davlat tili arab tili bo'lgan. Fors adabiyot tili bo'lgan. Forsiy tillar adabiyot, she'riyat tili bo'lgan. Turkiy tilni odamlar kamsitishni boshlagan. Turkiy til o'z ashula qilib aytishgan. Şiirini sizlerge oku versem. Meyle mi? Özbegim. Kaside bu uzu. İştesiler mi? Keyin, bundan keyin sizlerden bazı narsadan işlemiz. Hop. Bağrıda dağ uzura dağ, Çingizu batu tığige, köksü kalkan özbegim. Çingiz degen baskınçı bugün. Bizi yurtlarını basıp alıp vayran kıge. Közlerinde aktı tüller, Kavkabistan özbegim, tuzga ilk koydu narvan özbegim, Mir Ali Şer narasiga aksada özbegim, yığladi furqatta furqat, yığladi furqatta furqat. Ne demek yani? Furqat birincisi, ham mukumlikte mukim, kökragida toh ko'targan tanti dehqon özbegim, Özbegim deb keng jahonga ne uchun madh etmayin o'zligim avval senga bo'lsam sodiq o'g'lon o'zbegim Rahmat Şuradan bağırdı. Çıkıyla ulayan ulanın hem tarifle koyduk. Siz iki üç şuradan aldıysa. Birinci şuradan agar. Bu kişi. Top. Var Aziye. İyi maşallah. Rahmet. Otan izgen rahmet ettik koyas. Tohirov Davranbek. Bilan ta'minlashga harakat qilyapti. Shuning uchun ota-onalarga bizning nomimizdan tashakkur aytasizlar. Ustozlarga alohida tashakkur aytasizlar o'zingizlar va ularni aytganini qilasizlar. Xudo xolsa yaxshi inson bo'lamiz. Rahmat. Xo'p. O'qishda charchab qolmayapsizlarmi? Yo'q. Oziq-ovqatlar yaxshimi? Ha.